Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun 2025-yil 30-aprel. Bu uzum ko'chatlarimiz Rizamat uzum ko'chatlari. Bahorda ekkanmiz. Xudo xohlasa kuz oyiga sotuvga tayyor bo'ladi. Mana hosili. Mana bunisida ham bor. Bunisida ham bor. Yaxshi navdan olingan. Hozircha o'sishi yaxshi. Ularni shunday qilib yozib qo'yganmiz. Adashib ketmaslik uchun. Bunisi Rizamat. Bunisi xirmoni. Hozircha o'sishi yaxshi uzumlarimizning mana hosillari. Bunisidan ikkitadan hosil qilib turibdi. Bu tomoni endi kelin bormoq. Bu tomonim kelin bormoq. Bu tomoni endi Husayni. Bu yovvoyotlarni endi olib chiqamiz bularnikini. Bu tomoni endi Toyib uzum. Uzumlar xudo xohlasa kuz oyiga sotishga tayyor bo'ladi. Mana bu yerda Anvarning qalamchalari ham bor. Bularni ham tomlatish uchun ekib qo'yibmiz. Qalamcha qilib bularni ham egamiz. Xudo xohlasa kuzga kimga shunaqa uzum kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. 5 xil uzum ko'chatimiz bor. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling.